Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana Sirojiddin bugun ukam oldiga keldim. Mana shunaqa mashinalar bor, вторичка ga beryapti. Bemalol Sergeli bozoriga kelib, основной darvozasidan shundoq o'ng tarafga kirsanglar, hamma mashinalar наличие da bor. Faqat ikkilamchi qilib beradi. Boshlang'ich to'lovlarni qaranglar, 3300, 2000. Siroj! Voy, baraka topkur, bu nima? Hammani aldab подарка berib yotgan ekansan. Nega aldingiz, opa? Bizada aldov yo'q, mana. Qani? Barabanni aylantirdi u. Qani, bitta olingchi, qani. Qani, bitta ko'ringlarchi. подарка sini. Bismillahir rohmanir rohim. Nima chiqdi sizga? Bo'sh, to'rttasi bittada ekan. Qani, olib o'rtoqlar. kellaringchi набор ni. 23-yil 9000 kilometr yurgan Jentrani 3200 dollar bilan berib yuboraman. U dahshat. Bonusiga mana siz hozir yutib olgan mana Porsche. Voy, dahshat Ko'rishingiz ekan. mumkin, mana набор ni ham ko'ring. Voy, do'd Подарка lar arzon narsa qo'yilmagan. Man nomimni Qo'ldan aytib kelsa, mana shunaqa подарка larni qo'shib berib yuborasiz. Berib yuboraman. Voy, qanday Bundan oson. tashqari bundan ham katta подарка lar. Подарка larim ko'p. 20 tadan oshiq подарка. Mana pam aytsanglar bo'ldi. Sizlar uchun zo'r скидка lar, bonuslar, bizdan просто sizlarga подарка. Sovg'a tariqasida hammasini beramiz. Sog' bo'lasizlar, kelinglar. Sog' bo'linglar.